Assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar? Hozir sizlarga dunyoda eng sedanlarni ichida chiroyli, zo'r chiqqan Kia K5 Prestige full variantini ko'rsataman. Narxi 23 800. Bunaqa narxda hech qayerdan topolmaysizlar. Gapimga javob. 2024 yil ishlab chiqarilgan Kia K5 Prestige 4 pozitsiya. Moshina holati a'lo darajada. Bitta shu oldi kapotda и mana shu крыло da пятно si bor. Qolgan joylari top toza. Ustinglarni olib kelib ko'rsatib ham bo'ladi. Men o'zim лично ko'rib olganman. Gapga javob. Salonlarning holati ham zo'r holati. Панорамный люк, shayba, katta monitor. Moshina holati a'lo. Xo'p, пробег i 14 800 kilometr bo'ldi. Xudo xohlasa. Kimga shu mashina qiziq bo'lsa, pastda nomer qoldiraman. Telefon qilib, ustinglarni olib kelib ko'rsatib bo'ladi. Avtovolki nomer 1, hammaga rahmat.